Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Dunyoning katta qismida hali ham bezgak kasalligi keng tarqalgan, lekin sotilayotgan dorilarning 3dan 1 qismi soxta yoki sifati shu qadar pastki hech qanday davo bermaydi. BMT shunday hisobot bermoqda. Qo'lbola yoki sifati past, noto'g'ri qadoqlangan dorilar inson salomatligi uchun tahdid. Buni tushunish uchun olim bo'lish shart emas, lekin ko'pchilik dorilarni ajrata olmaydi. Ko'plab rivojlanayotgan mamlakatlarda soxta dori-darmon jiddiy muammo. Afrika va Janubiy Osiyoda bezgakka chalinganlarning aksariyati qo'lbola dori ichgani uchun ahvoli yanada og'irlashgan. Tekshirilgan dorilarning katta qismi kimyoviy analizdan o'tmagan, qadoqlanishi va belgilari ham qo'lbola. Buning ustiga aksariyat hollarda muddat o'tib ketgan bo'lsa ham pullangan. Har yili dunyoda 1 million odam bezgakdan nobud bo'ladi. Olimlar va sog'liqni saqlash sohasi egalari deydiki, o'limning oldini olishning yagona yo'li bu farmatsevtika sohasini qattiq nazorat qilish. Mahsulot qayerdan kelyapti va kim tomonidan kimga sotilmoqda? AQShda buni tekshiruvchi maxsus agentlik bor. U nohukumat tashkilot, lekin federal hukumat bilan yaqindan ishlaydi. Dori-darmon sifatini belgilashda muhim rol o'ynab keladi. Patrik Lukuley bu tashkilot rahbarlaridan biri. Ko'pgina farmatsevtik kompaniyalar foyda deb sifatga qaramaydi. Bu esa inson salomatligi uchun katta xavf, dedi Lukuley. Bugungi global muammolardan biri iste'moldagi dori-darmonga e'tibor pastligidir, dedi mutaxassis. Odamlar ko'pincha dori topganidan xursand. I believe that this has really led to shuning oqibatida rivojlanayotgan mamlakatlarda bezgak, VIH va SPID kabi kasalliklar davolanmay qolib ketyapti. Loqaydlik qimmatga tushmoqda. Ekspertlar sifati yomon dori chiqargan kompaniyalarni jazolash kerak deydi. Bundan tashqari, nazorat qiluvchi idoralar uchun aniq qoidalar ishlab chiqilishi. Dori-darmon sifatini ta'minlash uchun esa zamonaviy texnologiyalar ishga solinishi va yaroqsiz mahsulotni bozordan darhol chiqaruvchi mexanizm joriy etish kerak. Dunyo bo'ylab bizni parabolik antenna orqali ham tomosha qilish mumkin. Ko'rsatuvlarimiz har kuni Aziz-Satuvchi tizimi C-to'lqini 340-kanalda. Efir vaqti va boshqa zarur ma'lumotlarni sahifamizdan topasiz. Qirg'iziston janubida bu ko'rsatuvimizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qilish mumkin. Uzmobil.com esa sizni biz bilan uyali telefoningiz orqali bog'laydi. U yerda ham radio eshitishlarimizni tinglashingiz mumkin hamda video reportajlarni tomosha qilasiz. Dasturimiz esa davom etadi. Amerika manzaralari telejurnali Sun'iy yo'ldosh orqali Aziasat 3 C-to'lqini 370-kanalda dushanba kunlari. Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. O'shda Keremet televideniyasida 18:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340-kanalda 17:30 da. Yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.